Bugün Toshkent shahrida o'z ishini boshlagan iqtisodiy hamkorlik tashkilotining 16-chi sammiti albatta bu tashkilotda kelajagi uchun, istiqboli uchun bir yangi g'oyalar, tashabbuslar va takliflar e'lon qilinadigan maydon sifatida bir o'zini ko'rsatishi kutilyapti. Aytishimiz kerakki, bu iqtisodiy hamkorlik tashkiloti oxirgi yillarda faoliyati jonlanishgani birmuncha ko'rinmoqda. Sababi bu tashkilotga a'zo bo'lgan o'sha 5ta a'zo davlat, bu Markaziy Osiyo davlatlari bo'ladigan bo'lsa, shu Markaziy Osiyo mintaqasida bugungi kunda kuzatilayotgan barqarorlik, tinchlik va iqtisodiy o'sish bu tashkilotni endi umumiy iqtisodiy rivojlanish uchun qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun qo'shma o'sha transport logistikasi va savdo iqtisodiy munosabatlarni yana ham bir haliga rivojlanishi uchun yangi iqtisodiy imkoniyatlarni yuzaga chiqarish uchun yaxshigina bir maydon sifatida xizmat ko'rsatyapti deb aytsak bo'ladi. Dunyoda hozir yuzaga kelib qolgan va kuzatilayotgan keskinlik sharoitida endi yangi sharoitda yangi iqtisodiy o'sish nuqtalarini yaratish va 500 millionlik aholisi bo'lgan 8 million kvadrat kilometr maydonda o'zini tashkil qilgan va yalpi mahsulot ishlab chiqarishi umumiy hajmi 2 trillion dollardan yuqori bo'lgan bu makonda, bu hududda yangi iqtisodiy loyihalarni birgalikda amalga oshirish barcha bu tashkilotga a'zo bo'lgan mamlakatlarning milliy manfaatlariga to'liligicha mos keladi. Albatta, tomonlarni qarashi, ularni pozitsiyasini bilish, anglash va birgalikdagi ushbu qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun shart-sharoitlarni yaratish va uni ko'lamini kengaytirish, birgalikda umumiy bir bozorni tashkil qilish va birgalikdagi o'sha amalga oshiriladigan qo'shma iqtisodiy loyihalardan ko'riladigan manfaatlar bu mintaqada joylashgan, bu hududda joylashgan, tashkilot hududida joylashgan xalqlarning tinch, farovon va iqtisodiy sharoitlari yaxshi bo'lgan hududda yashashiga xizmat qiladi.